Salom qizlar. Ijtimoiy deyilamiz. Ertalabdan kunduzgi o'qitimni qilayotganda video qo'yaraman deb o'yladim. Chunki bir ikkita aytadigan gaplarim bor edi. Juda ham ko'p kushon so'rashyapti. Kushonlarni xudo xolisa nalichida qolmagan, chunki bir xil narsalar bor. Qaysiki o'sha tez ketadigan narsalar hozirgi paytda nalichida yo'q. Va shunaqa narsalar borki, nalichida umuman turmaydi. Ko'p ham turmaydi, masalan, keladi, ketadi. Bular tez sotiladigan narsalar emas. Men uzoq muddat saqlashni xohlamaydigan narsalarim. Masalan, o'shalardan bittasi bu katta naborlar. Kliniki, The History of Who, HC mana og'ir katta naborlari bor. O'shunaqa naborlar nalichida ko'p ham turmaydi. Masalan, Ronisda shunaqa katta nabori bor. Tez ketadi ular. Kam sonda boradi, sotiladi va shunaqa ko'p saqlanmaydi. Sababi katta naborlar uzoq paytga mo'ljallangan. Masalan, 6 oy, 1 yilgacha ishlatasizlar. Ham uni ichida terma bitta liniya bo'ladi-ku. Masalan, kimdir alohida penka sotib olishi mumkin, kimdir alohida nima sotib olishi mumkin, toner sotib olishi mumkin, kimdir alohida sivorotka sotib olishi mumkin. Lekin unda bo'lsa hammasi ichida bitta odamga kerakli bo'lgan o'sha 30+, 28+ odamga kerak bo'lgan liniya. Uni ichida o'sha hammasi birga yig'ilgan bo'lgani uchun srogi ham bir xil bo'ladi va o'sha kimdirga unisini, kimdirga bunisini olib berib bo'lmaydi. Bitta korobkada sotish kerak bo'ladi. Ular qimmat, masalan, $100 dan boshlanadi. Yaxshi naborlar, og'ir, katta, ichida hamma narsasi bor bo'lgan naborlar. O'shaning uchun ular ko'p turmaydi. O'shaning uchun ularni alohida zakaz qilasizlar, zakazda yetib boradi. Xabaringiz bo'lsa, shu oy oxiri, aprel boshi, maydan boshiga, aprel oxiri, may boshiga O'zbekistonga, Toshkentga borish niyatimiz bor. O'shanda men xudo xolisa olib ketaman zakaz berganlarnikini. Hozirgacha уже menda naborlar bor. Zakaz naborlar, lekin kushonlar bizda har doim bo'ladigan narsa, lekin tez ham tugaydi kushon. Bilasizlar, masalan, kushon qulay, full coverage bo'lganiga hamma o'ch, u narsaga yengil, tez tugagani bilan, masalan, muammo qilmasdan o'sha pigmentatsiyalarni hammasini nima qilib bergani uchun, yopib bergani uchun odamlar oladi. Hech bo'lmaganda o'rtachasi ham shu 150, 120, 170 milli kushonlar ham bu baribir full coverage hisoblanadi. Bitta, ikkita urganning o'zida yopadi o'sha kimda pigmentatsiyalar bo'lsa. O'shaning uchun nimani o'sha ikkalasini ham, kushonlarni ham va nima katta naborlarni ham men o'sha paytda olib boraman. O'sha kimni zakasi bo'lsa, iltimos ichkaga yozib, Muslimaga yozdirib yoki men o'zimga yozib qilib qo'ysangiz, vaqtim bo'lganda обязательно javob beraman va o'sha paytda olib boraman. Kargo ham o'zim bilan birga ketadi. Kargoni ham o'sha paytga chiqaraman, o'zim bilan birga ketadi. Ya'ni chislosi bir-biriga yaqin bo'lib ketamiz. O'shanga где-то shu aprel oxiri, maylarga boradi zakazlar. Undan tashqari nimalar so'ralayotgan mahsulotlar. Uning uchun kanalni kuzatib turishingiz kerak bo'ladi, Telegram kanali. Baribir kechqurun uxot qilib yotilgan yuz shundoq bilinadi. Ertalab turganimni o'zida yuz hech qanaqa chanqog'i yo'q, tirishmagan, hech qattiq qurimagan, qilinganda hech qatimnaqa teri xuddi yetmaganday bo'lib qilmayapti. Elastichni bemalol cho'ziladi. Oynaga qaraganingizda ham oppoq tiniq yuzni ko'rasizlar. Kechqurungi uxot bu juda ham katta narsa qizlar. O'shaning uchun kechqurungi uxotlarni qilib kelgan yotishinglarni tavsiya qilaman, конечно. 5 minut, 10 minut ham ketmaydi. Men ishib ketganman. Chunki kechqurun kech uxlaganim, yaxshi uxlamaganim sabab 11 gacha uxladim. Qovollarim ham, yuzlarim ham, bitlarim ishib ketibdi ancha. Endi ishlarimni qilaman. Xayrli kun hammaga.